Toshkent asr to'yxonasi Zafar akamiz bugungi dasturimizni nishoniga tushgan Barselonaning ashaddiy fanati. Aka, men sizni nomeringizni bir asr to'yxonasida olgan edim. Barselona hammani yutadi. Unday ko'ra. Jon aka, Barselona o'rtacha komanda. Nimani to'g'rilab qaramiz aka? Men kiraman. Bu yil Barsa o'rtacha o'ynayapti. Yaxshi deb joylashib olasizlar. Men sizlarni ishontirib o'tishim mumkin. Chotki bo'ladi. Ketti. Elmurod Voydat boshlandi. Miya bomba Voydat Elmurod boshlandi. Assalomu alaykum do'stlar, Kamin Elmurod Haqnazarov va siz mani YouTube kanalimdasiz. Do'stlar, Voydat Elmurodning navbatdagi soni xonadoningiz mehmoni. Bugun Voydat Elmurodda burilish, do'stlar, bugun talab va istaklarni inobatga olgan holda deb aytaman. Sizlar emas, aksincha bir akamiz bor Toshkentda. Asr to'yxonasini rahbari bor, Zafarjon akamiz. Aynan bugun Zafar akamiz bugun bizi dasturimizni aziz mehmoni. Nimaga bu insonni tanladim? Do'stlar, bu insonni yonidagi og'aynilari, do'stlari menga raqamlarini berishdi va Zafar akangga telefon qilib, "Chuchir, bir internetga joylasak, biz uni bir ko'rsatib, endi og'aynilar, sinfdoshlar o'rtasida bilasizlar, qanday munosabat bo'lishini. Shunaqangi bir yo'llanma hazil bo'ladi. Yo'llanma qotillik bor, bunda yo'llanma hazil. Xullas kalom, Zafar akamiz bugungi dasturimizni aziz mehmoni. Talab va istaklar degan joyiga mana shu do'stlarini talab va istaklarini inobatga olgan holda bo'ladi. Toshkent asr to'yxonasi Zafar akamiz bugungi dasturimizni nishoniga tushgan. Eng asosiysi bir narsani eslatib o'taman. Zafar akam haqida ma'lumotga ega emasman. Shunaqa ma'lumot berishdi. Barselonaning ashaddiy fanati, ashaddiy muxlisi, hatto urush janjal qilishga ham tayyor Barsa uchun deyishgan uchun hozir Zafar akaga telefon qilib, bu yerda o'ynashga harakat qilamiz. Endi qay darajada o'tadi, agar orada so'kinish bu bo'lsa, to'g'ri qabul olasizlar. Chunki bu insonning san'atga aloqasi yo'q inson. Shunchaki Barselonaning fanati. Demak, like, podpiskalar, kuvvetlisi yaxshi deb joylashib olasizlar. Men sizlarni ishontirib o'tishim mumkin. Chotki bo'ladi. Ketdi. Demak, do'stlar, navbatdan tashqari hujum qilamiz. Zafar akam ko'rsatuvni ko'rgan, ko'rmay bilmayman. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr. Uzr, ismingiz Zafar akami? Ha, aka, men sizni nomeringizni bir asr to'yxonasida olgan edim. Bir to'y qilganimizda bir tanishib qolgan edingiz, bir og'aynim bilan shu insondan oldim. Men o'shanda bir narsani so'raganimni siz Barselonaning muxlisiman deb aytgan edingiz, aka. Uzr olaman, yarim kechasi besta qilyapman. Yo'q. Yo'q, hech narsa emas. Aka, ismim Jaloldin. Jaloldin. O'zim Chilonzor 17 kvartalda turaman. Aka, qarang, siz o'shanda bir gap aytgan edingiz. Barselona hammani yutadi, Barselonadan kuchli komanda yo'q degan edingiz. Men hozir aka esimga tushib qoldi-da shu narsa. Men hozir asr to'yxonasining oldidan o'tib ketayotganda bir telefon qilay. Agar nima bo'lsa chiqing, ko'chada gaplashib olamiz. O'shanda Marsani ja maqtab tashladingiz. Ja bo'lmayapti-ku aka. Endi oke, ana palakat langli bor ekanki, bo'lmaydi bo'lsa. Kelgani tasofat trenerlar ketmaguncha bo'lsa, bir ikki bo'lmaydi bularni. Endi aka, qarang, men siz bilan bir o'yin qilib, hazil qilishda emas. Prosta to'yxonani ro'parasiz, hozir to'yxonada emas ekansiz. Men kirdim, surishtirdim aka sizni. Shunchaki men o'shanda bir aytgan edim sizga, Jon aka, Barselona o'rtacha komanda, Real Madridga, Juventusga o'ting deganimda siz menga nito gapirgan edingiz aka. Nito gapirgan edingiz. Mana endi nima bo'lyapti aka hozir? Mana nima bo'lyapti? Hozir endi nima, yarim kecha telefon qilib so'rab olgani qilyapsizmi? So'rab olishda emas aka. O'shanda men sizga aytgan edim, hali yer dimaloq gaplashamiz. Desam, lubbo joyda gaplashamiz deyodingiz. Mana endi gaplashmoqchiman aka. Mana o'shanda nima bo'ldi Barsa? Nima bo'lyapti aka mana? Siz tan olsangiz bo'ldi.
Mani, lekin yomon xijolat qilgan edingiz aka, qarindoshlar ichida. Yo'q, hayvon taymayman. Olishga baribir barcha kuchli ekanmanda uni. Menimcha butun dunyo biladi, kuchlimi-ku. Kuchli bo'lmaganda bunga oltin to'plarni ne berardi, ne istaydi. Prosta Messi hozir ishtahasi yo'q, naqdir emas yo'q. Aka, Barselona kuchli ekanmanda, lekin tan oling, hozir mana yutqizib yuribdi. Ko'rib turibmiz. Hammamiz biz ham chekkada mana realchi bo'lsak ham kuzatib yotibmiz. O'xshamayapti aka. Shuni bir og'iz, bir og'iz. Realchini semirotdi. Shuni bir og'iz. O'p deb qo'ysangiz bo'ldi aka. Men hozir kirsam bir Telegramga bir video gruppamiz bor. Siz o'shanda meni yomon gapirgan gaplaringizni yonimizda turgan bitta bola yozib gruppaga tashlagan edi aka. Rosa sharmanda bo'lgan edim. O'shanda to'g'ri, real yutqizib yurgan payt edi. Lekin endi hozir aka mana yoshingiz katta aka, ko'pni ko'rgansiz. Endi o'sha nimani to'g'rilab qo'yamiz aka. Men kiraman. Bu yil Barsa o'rtacha o'ynayapti. Komanda 0 deb bersangiz bo'ldi aka. Undan ko'ra qorasa tuxum qo'yganda so'rayverayman, ajab etdim. Yo aket. Hayotda men Barsani kim mayli bir 52 o'ringa tushib ketsa ham men yomonlamayman. Yomonlay demayapman aka. Hozir Realdan kuchsiz. Anaqa o'rta tikamanda ham deb bera olmaymanmi? Yo o'shanda aka men tan olgan edim, lekin qaysidir og'ayingiz yozib tarqatganida men yomon asabim buzilgan edi aka. Hozir endi mana 3 oy bo'ldi shu voqeaga aka. Endi mart bo'lib ne bir nima qilib beringlar, meni oqlab beringlar. Bo'ldi, ertaga kunduzini ko'rishib olinglar, bemalol oqlab beraman sizga. Siz hozir qayerdasiz? Menga lokatsiya tashlasangiz, men boraman aka, fan klublarim bilan. Kerak bo'lsa kameralarga yozib olamiz. Men hozir siz Toshkentda emasman hozir, Chinozda man. Keling Chinozda. Tashlab beringmi lokatsiya? Chinoz qanchada qaytasiz? Men o'shanda mana fan klublar o'rtasida birga o'tirib ko'rganimizda ham siz menga yomon gapirganingiz aka. Yomon gapirganingiz aka. Mana men sizni endi mana qo'lga tushirdim aka. Tan oling, komanda o'xshamayapti. Yo, tan olmayman. Nimaga? Shukratni bildingiz. Jaloldin aka. Eslaysiz meni? Eslaysiz? Sariq sochli bola, sariq sochli bola kulgan edingiz o'shanda. Basharina Modrichga o'xshab ketdi degan edingiz. Yo'q, endi kulgandan keyin mana hozir nima bo'lyapti aka? Shuni ikki og'iz gapirib bering. Meni TikToklarda rosa aylantirishdi o'sha video zaps qilib olib. 3 oydan beri sharmanda bo'lib yurdim ko'chada. O'sha siz mana hozir men ham shunaqa sharmanda bo'lib yuribman ko'chaga. Shuni endi bir ommalashtiringlar aka, bir video tasvirga olib, o'shanda mashina diyodingiz deb men gapirib o'zim ana qilsam. Hozir unaqa qilmanglar aka. Men o'shandan beri o'zimga kelmayapman aka. To'g'ri, hech qiziyotimiz ham mayli, oy boqqanga boqadi, voqay bo'ladiga aytmayotganmiz. Chinozdan necha kunda kelasiz aka? Zafar aka. Chinozdan pishkun kelsam, 2 kunda kelaman. Mashinada bo'lsa, hali 12 dan keyin ketsa bo'ladi. Bo'ldi, men sizga tungi 12 dan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zafar aka, tuzimisiz? Rahmat. Aka, qaray, bo'g'ilmasa, siqilmasa, so'kinmay turasiz. O'zimni tanishtirib olay aka. Hozir sizga prank qildik. Aka, ismim Elmurod, familiyam Haqnazarov. Agar eslasangiz, dizaynni konsertida ko'rishgan edik. Otabek aka bilan kelgan edingiz. Og'ayingiz bor Otabek aka. Esladingizmi? Bo'ldi. Elmurod qachon realchi bo'lib qoldingiz? Yo'q aka. Qara, o'z ko'rasiz, zamina bosib ketdi siz gaplaringizga. Yo'q, men realchi emasman aka, men Barsani yaxshi ko'raman. Prosta Otabek aka telefon qilganda dedi. Bizga tushirib berish odam dedi. O'shaning uchun qildim aka. Nomeringizni ham otib ekan berdi. Endi ko'zim ketgan ekan, uyqularim o'chib ketdi. YouTube'da Voydat Elmurod degan ko'rsatuv o'qiganman aka.
Aşağı kalıp hazır kılama adamlarına. Siz birinci maratabı oğaynılarınızı talabıya binaen siz hop çıkıp da o zaman sanatkarlar, kızıkçılarla kılardım. Otobüye gelip kıpalıp davay davay dedi oğaynımız bir tane hakkı bir barsatçı. Ne kadar ben tanımayayım mı? Öyle kub gaplaşma gelmez o siz buna. Fakat toyu da görüşken ben. Şuna dizem. Yo dedi biz ana kılamız. Numaralarınızı taş açtı oldu. Uşenge kıldım hake. Hake. Karin bizi kursatudu yana bir koydası var. Suhbatimizi yozib oldim aka video tasvirga siz ovozingiz ketadi shuni YouTube'ga qo'ysam qarshi emasmi siz aka? Nimani? Mana shu jarayonni men yozib oldim na videoga. Ha. Shuni YouTube'ga qo'yib yuborsam qarshi emasmi siz? Yo'q, qo'yib yuboraman. Hamma vaqtda shuni eshitdi. Hozir real ma'lumot oldi, Agar vaqtingiz bo'lsa, biror kun Kataloniyaga borib kelaylik birga. Kumindan oldiga. Beparazatlangli. Aka, sizni internetda tarmoqlaringiz bormi? Instagramingiz, TikTokingiz, YouTubingiz, yo'q narsalar qiziqish yo'qmi? Ya bor maylar narsasini. Instagramim bor. Nima deb yozilgan? Instagramda Zafar Shokirov. Bo'l Zafar aka, endi yana bitta kichkina iltimos bor aka, sizdan esdalik bo'lib qoladi. Bizni kuzatuvchilarimiz asosan musofirdan kuzatishadi. Bu statistikamiz shunaqa. Yurtimiz, qo'shni davlatlardan kuzatayotganlar bor. Endi sizni ko'pchilik podpisinglar tanimasligi mumkin. Men tanishtirib o'tdim. Shunday bo'lsa ham bir tabriklar, tilaklar bo'lsa bir yo'llang aka. Tabriklar, tilaklar. Mana o'rniga o'z yo'llab qo'yildi. Bo'ldi aka. Sizga bizga qo'shilaman. Bo'ldi aka. Shu chiroyli tilaklarga qo'shilaman deb qasdi. Rahmatli ki kim oldu, zor buldu bu hafta, davlenen masalası. O tabi ki bir dil var, hıppaya sizce davlenen masalası. O tabi ki bir dil var, hıppaya sizce Do'stlar, bugungi dasturimiz qisqa va londa bo'ldi. Vaqt qisqaligini sababi bu inson biz tadbirkor inson xarakteri nima tushunmayman. 2-3 marta to'yda ko'rishganmiz, chunki xarakteri qanaqaligini bilmayman. Lekin o'sha yonlardagi og'aynilari, mana dizayndagi Dilshod akam ham juda yaqin tanishi. Dilshod akam emas-u, o'sha yonidagi Otabek akam bor, u tanishimiz. Shu inson bizni qadrdonimiz, Zafar akangiz. Taniysiz, ko'rgansiz, shu inson juda bir barsani gapiraverib, mashinada qildi, shunga bir Barsa haqida hazil qiling dedi. Shunda ham bir sal hali nimani ichida, ramkani ichida gaplashdim. Ma'lumcha bugungi dastur sizlarga yoqdi degan umiddaman. Do'stlar, navbatdagi Voydot Elmurod navbatdagi sonida ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashaman. Baxt, omad, sog'lik, boylik, tinchlik, xotirjamlik, omonlik sizlarni hech qachon tark etmasin. Keyingi mehmonimizni kutinglar, keyingi mehmonimiz juda ham ajoyib samimiy inson bilan suhbat qilganmiz. Albatta ko'rib baho berasizlar. O'zingizga ehtiyot qilinglar. Navbatdagi efirlarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.